Assalomu alaykum, chorva baraka obunachilari, mol, unajin ishqibozlari. Mana sizlarga o'zimizni Minskning joylari unajinlarimizdan. Bitta dona bor ekan sotiladigan. Shuni video syomka qilib chiqarib beramiz. Bu unajinimiz, xudo xolisi, bir yasharga borib qolgan. Yedi ishti sog'lig'ini kelib bemalol ko'rib olishingizni tavsiya qilamiz. Telefon raqamlarimiz 99216-1116 raqamlariga aloqaga chiqurasizlar. Hurmatli obunachilar. Mol bo'lganda ham xudo xolisi zo'r mol bo'ladi. Mana yeb ichishini bemalol ko'rishingiz ham mumkin. Mana shu buzog'imiz sotiladi. Narxiga keladigan bo'lsa 5 million so'm kami bor. To'lovlik qilib beriladi. Dastavkalari kelishilgan holda bo'ladi. Oyoq qo'llari but, sog'lom mol. Kelib bemalol ko'rasizlar. Rahmat, sog' salomat bo'linglar.